Ana endi e'tibor beradigan joy. Men kuchlisini olaman yana. Buni ham olaman. Endi e'tibor berilsa 1 2 3 4 5 ta 6 ta shoxim bor. Mana buni ham chiqarar ekanman. Chunki bu endi xalaqit beradi. Xo'p, daraxt juda ham ideal shaklga kiryapti. Demak, bir yarus deyshadi rus tilida, bir qavatli, mana bir qavat, birinchi qavat. Markaziy lider usuli chiqyapti bizda. Xonadonda ham ishlatsanglar bo'ladi va bog'larda ko'p ishlatamiz. Endi pastini hal qilib bo'ldim. Tepa qismiga e'tibor beramiz. Mana bu novdalarimiz bu yil o'sib chiqqan 1 yoshli novdalar. Agar bularni hozir yozib boshida turibmizda, 3 oy to'ra hali o'sishga vaqt bor. Qoldirsak, bular uzun bo'lib ketib qoladi va biz shu joyda aralashamizda tabiat ishiga. Endi bu novdani bundoq qaytarib qo'yamiz. Buni qaytarganimizdan keyin birinchi bu yerda yutuq. Mana bu markazdagi ona shoximizga raqobat ketdi bir. Ikkinchidan mana bu qismi mevaga yotadi. Bu ingliz tilida click katam deyshadi. 1 yoshli novdani 1 yilda 2 marta kesib turib mevaga yotqizish usuli. Bundan tashqari mana bu kurteylarimiz qo'zg'alib turib, yana 1 yoshli novdalar chiqadi va shu joyga e'tibor berasizlar. Bu 1 yoshli novdalar issiqda o'sib chiqqani uchun sekin o'sadi va olmada qoida bor. Sekin o'sgandan keyin u novda mevaga yotib qoladi uchida.